Suqrotning eng mashhur gapi men hech narsa bilmasligimni bilaman. Pifagor sonlar olamning asosidir deb hisoblangan. Pifagorning eng mashhur teoremasi a kvadrat plus b kvadrat tengsiz. Qiziqarli tomoni shundaki, deyarli barcha o'tgan falsafa faylasufalarimizni bir-biri bilan bog'liqligi. Eng qizig'i shundaki, qadimgi Yunon filosoflari faqatgina bilim olish uchun yashashmagan. Ular inson qanday hayot kechirishi kerakligini haqida ham bosh qotishgan. Assalomu alaykum. Bugun biz qadimgi faylasuflar haqida gaplashamiz. Ya'ni bugungi bizning tafakkurimizni o'zgartirib yuborgan va ilm-fan va falsafani poydevorini ixtiro qilgan qadimgi Yunon faylasuflari haqida suhbatlashamiz. Ularning nomlari oradan 2000 yil o'tgan bo'lsa ham, hanuzgacha butun dunyoda hurmat bilan tilga olinadi. Chunki ular insonni fikrlashga, savol berishga hamda haqiqatni izlashga o'rgatganlar. Bugungi mavzuning asosiy qahramonlari Suqrot, Aflatun, Arastulardir. Bu faylasuflar nafaqat falsafa, matematika, mantiq, ilm-fanning rivojlanishiga ulkan hissa qo'shgan olimlardir. O'sha davrdagi Yunonistondagi muz haqida gapiradigan bo'lsak, qadimgi Yunoniston ilm va madaniyat markazlaridan biri edi. Shuningdek, Afina shahri ham bilim va tafakkur markaziga aylangan edi. Odamlar adolat, hayot, odamlar haqida bilishni xohlaganlar. Aynan shu xohish bo'lgan ehtiyoj falsafaga bo'lgan qiziqishni keltirib chiqargan. Esa birinchi bo'lib biz Suqrot, ya'ni qadimgi mashhur Yunon faylasufi haqida boshlab beramiz. Suqrot miloddan avvalgi 469-yilda Afina shahrida tug'ilgan. U oddiy oilada voyaga yetgan. U yoshligidanoq inson fikri hamda axloqi bilan qiziqqan. Suqrot boshqa faylasuflarga o'xshab kitob yozmagan. Aksincha, u insonlar bilan suhbatlashish orqali ta'lim bergan. Ko'chalar va bozorlarda odamlar bilan bahslashib, ularga savollar bergan. Uning asosiy maqsadi insonlarni chuqur fikrlashga undash edi. Uning eng mashhur usuli savol-javob usuli hisoblanadi. Ya'ni u odamlarga to'g'ridan-to'g'ri javob berish orqali emas, balki savol berish orqali haqiqatni anglashga yordam bergandir. Suqrotning eng mashhur gapi men hech narsa bilmasligimni bilaman degan gapidir. Bu gapi bilan u inson qancha narsani o'rgansa, qancha ko'p ilm olsa ham hali o'rganadigan narsalar ko'pligini anglatadi. Suqrot o'sha paytda bolalarni noto'g'ri yo'lga boshlaganlikda ayblanib, o'limga hukm qilingan. Ammo keyinchalik uning gaplari yanada mashhur bo'lib ketgan. Aflatun millatdan avval 427-yilda Afinada dunyoga kelgan bo'lib, u boy oiladan chiqqan. Yoshligida ilm-fanga qiziqqan, Suqrotning eng yaqin shogirdlaridan biri edi. Suqrotning o'limidan keyin Aflatun ustozining g'oyaviy fikrlarini davom ettirdi. U keyinchalik akademiyada nomlangan o'zining ilk falsafa maktabiga asos soldi. U dunyodagi ilk ta'lim muassasalaridan biri hisoblanadi. Aflatun inson ko'rib turgan dunyoni haqiqiy, ya'ni mukammal emas deb hisoblagan. Uning fikricha haqiqiy mukammallik bu g'oyalar olamida deb hisoblagan, mavjud deb hisoblagan. Endi, masalan, biz ko'rib turgan barcha hozirgi dunyoviy narsalar abadiy emas. Ular foniy deb hisoblangan, vaqtinchalik. Ammo haqiqiy adolat, go'zallik va haqiqat abadiydir. Uning davlat va jamiyat haqidagi ham ko'plab fikrlari mavjud. Uning sevimli va mashhur asarlaridan biri bu davlat asri hisoblanadi. Aflatunning fikrlari keyingi falsafa, ta'limot va siyosat tizimida juda katta ta'sir ko'rsatgan. Arastu miloddan avvalgi 384-yilda tug'ilgan. Yoshligida u Aflatunning akademiyasida tahsil olgan. Arastu juda qiziquvchi inson bo'lib, siyosat, mantiq, astronomiya, biologiya va fizika fanlarini chuqur o'rgangan. U keyinchalik mashhur sarkarda Aleksandr Makedonskiyga ustozlik qilgan. U tajriba, amaliyot va kuzatishga juda katta ahamiyat bergan. Agar Aflatun ko'proq g'oyalar haqida o'ylagan bo'lsa, Arastu esa real dunyoni o'rganishga harakat qilgan. U mantiq ilmini rivojlantirib, ilmiy fikrlash asoslarini yaratgan. Shuning uchun ham biz Arastuni mantiq ilmining otasi deb ataymiz. Arastu asarlari yuzlab yillar davomida Yevropa va Sharq olimlari uchun ilmiy manba sifatida xizmat qilgan. Pifagor bu ham qadimgi buyuk faylasuflardan biri bo'lgan. U miloddan avvalgi 570-yilda tavallud topgan. U nafaqat faylasuf, balki buyuk matematik ham bo'lgandir. U juda ham ko'p davlatlarga sayohat qilgan va turli xil ilmlarga ega bo'lgan. Va bu orqali keyinchalik o'zini shaxsiy ilm maktabini ochgan. Bundan keyin Pifagor sonlar olamning asosidir deb hisoblagan. Uning fikricha
tabiatdagi tartib va uyg'unlik matematik qonunlarga asosan deb fikr bildirgan. Pifagorning eng mashhur teoremasi a kvadrat plus b kvadrat tengsi c². Bu formula matematikada tarixdagi eng mashhur formulalardan biridir. Pifagor matematika falsafani birlashtirgan olimlardan biri hisoblanadi. Uning ilmiy ishlari keyingi matematika va fizika rivojiga katta ta'sir ko'rsatgan. Endi esa bitta narsaga e'tibor beradigan bo'lsak, qiziqarli tomoni shundaki, deyarli barcha o'tgan falsafa faylasularimizni bir-biri bilan bog'liqligi. Ya'ni misol aytadigan bo'lsak, Suqrot bu Aflotunning ustozi. Aflotun esa bu Arastu, ya'ni uning ustozi bo'ladi. Bu bunani kelib chiqishi shundaki, shogird ustozligini bildiradi hisoblanadi. Ha, ayniqsa Suqrotning dars o'tish usuli boshqacha bo'lgan. U oddiy ma'ruzalar qilmagan. Aksincha, qiziqarli savollar orqali odamlarni fikrlashga majbur qilgan. Shuning uchun ham hozirgi zamonaviy ta'lim tizimida Suqrot usuli juda ham mashhur hisoblanadi. Hozirda ko'plab institutlarda Suqrot usulidan foydalanadi. Bu usulning asosiy maqsadi esa insonni mustaqil fikrlashga undashdir. Aflotun ustozdan farqli ravishda fikrlarini yozib qoldirgan. Balki Aflotun bo'lmaganda biz Suqrotdan buncha narsani bilib olmagan bo'lardik. Chunki Suqrot yozib qoldirmagan. Aflotunning yana bir qiziq fikri bu faylasuf podshoh g'oyasi hisoblanadi. Unda davlatni bilimli hamda aqlli shaxslar boshqarishi kerak deb biladi. Chunki endi oddiy hokimiyat va boylik emas, balki kuchli adolat jamiyat rivojlanishida katta muhim bo'ladi. Bu g'oya hozirgi siyosiy falsafaga ham ta'sir qilgan. Ya'ni hozirda ham juda ko'pchilik davlat rahbarlarini dono va aqlli bo'lishi kerak deb hisoblaydi. U nafaqatgina nazarlar bilan cheklanibgina qolmay, real hayotni falsafa bilan bog'lashga ham harakat qilgan. Mana masalan hayvonlarni kuzatgan, tabiatni o'rgangan va osmondagi jismlar ustida tadqiqotlar olib borgan. Shuning uchun ham uni ko'pchilik ilk haqiqiy olimlardan biri deb hisoblaydilar. Arastuning yana bir mashhur fikri esa oltin o'rtalik hisoblanadi. Uning fikricha insonlar me'yorni saqlay olishi kerak. Mana masalan, haddan tashqari qo'rquv ham yomondir. Haddan tashqari jasurlik ham xavflidir. Shuning uchun ham har doim me'yorni bilish kerak. Eng to'g'ri yo'l esa o'rtadagi me'yor hisoblanadi. Bu fikr hozirgi psixologiyada ham juda muhim hisoblanadi. Ya'ni chunki insonning ruhiy holati va hayoti muvozanatga bog'liq. Pifagor haqida gapirilganda umuman olganda mashhur matematik formula esga olinadi. Lekin Pifagor oddiy matematik bo'lmagan. U sonlar orasidan sirlarni va ular orasidagi uyg'unliklarni topishga harakat qilgan. Va u hattoki musiqa ohanglarini matematik nisbatlar orqali ifodalab berishga ham uringan. Misol tariqasida torning uzunligi o'zgarsa, uning ohangi o'zgarishini kuzatgan. Demak, Pifagor matematika orqali tabiatning yashirin tartibini o'rganishga uringan. Bu esa keyinchalik fizika va astronomiyani rivojlantirishiga juda ham katta ta'sir ko'rsatganligini bildiradi. Eng qizig'i shundaki, qadimgi Yunon filosoflari faqatgina bilim olish uchun yashashmagan. Ular inson qanday hayot kechirishi kerakligi haqida ham bosh qotirishgan. Ha, shu kabi eng muhim savollar: inson nima uchun yashaydi? Adolat nima? Haqiqat qayerda? Baxt nimada? Shu kabi savollardir. Hozirgi dunyoda texnologiyalar juda tez rivojlanayotgan bo'lsa ham, insonlar haligacha shu kabi savollarga javob izlashadi. Ehtimol shu sababli ham qadimgi faylasuflarning fikrlari o'z qadrini yo'qotmagan. Rene Descartes zamonaviy falsafa va ratsionalizm oqimining otasi hisoblanadi. 17-asrda yashab o'tgan bu fransuz olimi insoniyatning fikrlash tizimini butunlay o'zgartirib yubordi. U hamma narsadan, o'zining tanasini mavjudligi, atrof muhitdan ham shubha bilan qaradi. Va bu shubhalar natijasida falsafa tarixidagi eng buyuk qarashlardan biri kelib chiqdi. Cogito ergo sum. Fikr yurityapmanmi? Demak, mavjudman. U haqiqatga erishishning yo'li hissiyotlar emas, balki inson aqliga berilgan. Descartes nafaqat faylasuf, balki matematik ham bo'lgan. U kiritgan koinotlar tizimi hozirgi maktablar darslarida tortib koinot texnologiyalaridan qo'llanib kelinmoqda. Descartes falsafasi unda inson o'z kuchiga ishonishini, ma'lumotlarni ko'rko'rona qabul qilmasdan ularni tahlil qilishni o'rgatgan. Xulosa qilib aytganda, Aflotun falsafani tizimli shaklga olib chiqqan. U ideal jamiyat, adolat va bilim haqida chuqur fikrlar bildirgan. Uning akademiyasi tarixdagi ilk ilm
markazlaridan biri bo'lgan va keyingi ilm fanni rivojlanishiga katta ta'sir o'tkazgan. Keyingi xulosamiz bu Suqrot. Suqrot bu insoniyatni erkin fikrlashga va savol berishga undagan va uni madaniyatni rivojlantirgan qadimgi faylasuflardan biri hisoblanadi. Endi bunda insonlarni, u odamlarga tayyor javoblarni emas, balki o'zlarining ichidagi mustaqil javoblarni chiqarishga undagan. Va bu shunda hozirgi kundagi ham bu metodikalarni ishlatishadi. Bunda ta'lim va falsafa tizimida ham katta ahamiyatga ega bo'lib kelmoqda. Arastu esa falsafani quruq mulohazadan qutqarib, uni kuzatish va tajriba kuchi bilan mukammal ilm fanga aylantirgan daho hisoblanadi. U mantiqdan biologiyagacha, siyosatdan axloqgacha bo'lgan keng qamrovli kashfiyotlar orqali yangi sivilizatsiya va fanlarning tamal toshini qo'ygan buyuk daho hisoblanadi. Pifagor matematika va falsafani birlashtirgan buyuk mutafakkir hisoblanadi. U sonlar orqali tabiatdagi tartib va qoidalarni tushuntirishga harakat qilgan. Uning matematik qarashlari keyingi yillarda esa ilmiy izlanishlar uchun buyuk poydevor sifatida foydalanilgan.